Azerbaycanın Baku şehri. Bu yerga tashrif buyurgan har bir mehmon poytaxtning o'zgacha tarovati, me'moriy yechimi, tarixi, buguni va ertasini ifoda qilgan betakror bino va inshootlardan hayratga tushishi tabiiy. Ayniqsa Icheri qalasi. Bu yerda bir maskin bor. Buxoro karvon saroyi. Tarixiy manbalarga qaraganda zaminimizdan yo'lga chiqqan karvonlar aynan mana shu yerda to'xtab o'tgan. Bu yerda savdo-sotiq mahsulotlari orasida ipakning ham alohida o'rni bo'lgan. Ipakdan hatto to'lov sifatida ham foydalanishgan. Birgina shu misolning o'zi ham qadim manzillar o'rtasida ipakchilik rivoji bilan bog'liq rishtalar borligini ko'rsatadi. Dini bir, tili bir-biriga yaqin, qadriyatlari bir-biriga o'xshash ikki qardosh mamlakat. O'zbekiston va Ozarbayjon. E'tiborli tomoni so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasida nafaqat ijtimoiy gumanitar sohalarda, balki iqtisodiy yo'nalishda ham bir qator tashabbuslar ilgari surilmoqdaki, buning amaliy natijalarini misollarda ham izohlash mumkin. Biz bejiz mavzuning bu jihatlariga e'tibor qaratmadik, boisi oxirgi yillarda aynan iqtisodiy sohada qishloq xo'jaligi yo'nalishida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha ko'plab loyihalar amaliyotga tatbiq etilmoqda. İki mamlakat o'rtasida bugün ipakchilik sanoati sohasida yangi qirralar kashf etilmoqda. Hamkorlikning yangi yo'nalishlariga asos solindi. Ushbu aloqalar rivojiga 2019-yil Baku shahrida bo'lib o'tgan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining navbatdagi sammiti va unda erishilgan kelishuvlar huquqiy asos bo'lib xizmat qilayotgani bor gap. Umumolganda Ozarbayjonning Shemaxi, Qorabog', Sheki, Ganja, Naxchivon hududlarida qadimdan ipakchilik yaxshi rivojlangan. Ammo davrlar o'tgani sayin soha rivoji yangi maqsad vazifalarini ko'ndalang qo'ymoqda. Shu ma'noda jahonda ipak sanoat sohasida 3-chi o'rinda turadigan O'zbekiston bilan hamkorlik qilishga ozarbayjonlik tadbirkorlarda katta qiziqish bor. Ana shu maqsad bugun hayotda voqelikka aylandi. Respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tashabbusi bilan Ozarbayjonning Sheki tumanidagi Azer ipaki korxonasida hamkorlikda yangi loyihalar hayot yuzini ko'rmoqda. Demak, siz ko'rib turgan ushbu korxona Ozarbayjon Respublikasining Sheki tumanida joylashgan. Bu yerda aynan shu ipakni qayta ishlash korxonasida 300'dan ziyod ishchilar mehnat qiladi. Biz bejiz bu yerga tashrif buyurmadik. Boisi aynan ushbu korxonani samarasini yuksaltirish, demak, rentabelligini oshirish bo'yicha aynan o'zbekistonlik mutaxassislar bilan yaxshi hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yildi. Xususan o'sha ishlab chiqarish texnologiyasini yangilash, modernizatsiya qilish bo'yicha mamlakatimizdagi mahalliy mutaxassislar bu yerga kelib, demak, ishchilar bilan, mutaxassislar bilan demak, mahorat darslarini o'tishmoqda. Umuman olganda natija yomon emas. Sadiqova Elnora, Sobir qizi. 5 yildirki ushbu korxonada ishlayman. Ochig'ini aytish kerak, oxirgi yilda ishlab chiqarish rentabelligi birmuncha oshdi. O'zbekistonlik mutaxassislarning tajribasini ham o'rganib oldik. Bu anchayin ishimizda qo'l kelyapti. Yangi dastgohlar olib kelinishi bilan Sheki tumanidagi yana ko'plab xotin-qizlar uchun munosib ish o'rni yaratildi. O'zbekistonda ipakchilik sanoati yaxshi rivojlanganini bilardim. Hamkorlik doirasidagi amaliy ishlarda bunga yana bir karra iqror bo'ldim. Bugungi kunda biz O'zbek ipak sanoati tashabbusi bilan memorandumga asosan Ozarbayjonda pillachilik sohasini ko'tarish, uni ishlayotgan mahsulotlarni sifat darajasini oshirish bo'yicha ish olib boryapmiz. Oldinlari bu yerda ipak ishlab chiqarilgan, lekin bozorbop shaklga kelmagan ipak ishlab chiqarish jarayonlarini shu jahon standartlari darajasiga olib chiqish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Dastlab ishni nimadan boshladingiz? Dastlab biz ishni O'zbekistondan mutaxassislarni keltirib, stanoklarni, dastgohlarni modernizatsiya qilish jarayonidan boshladik. Ularni qaytadan sifatli ipak ishlashga o'rgatish, dastgohlarda to'g'ri yondashish jihozlar bilan ta'minlab, bugungi kunda sifat darajasiga erishildi. Oldin bu dastgohlar bo'lmagan bu dastgohimizda, bu tugmalari bo'lmagan, kontrolkalarimiz bo'lmagan. Endi hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, mana 10-11 ta pilladan aylanish jarayonida turibdi. Bu degani standart. Aniq bir raqamlarni ayta olasizmi? Masalan, bu yerda shu ishlab chiqarish hajmi masalan 2-3 oy avval qanday edi va endi qanchalik o'zgaradi? Mahsulot chiqarilgan va bu xaridorgirligi pasayib ketib, bu omborda qolib ketgan. Bugungi kunda hozir ishlab chiqarilgan ipak mahsulotlari xaridorbop darajaga yetkazildi. 2 million dollardan ortiq shartnomalarni ham imzolaganmiz. Bu ipak mahsulotlarini, ipak momig'i mahsulotlarini biz O'zbekistonga import qilishda hozir rejalashtirib, ular bo'yicha kontraktlar qilganmiz. Xitoydan buni qayta ishlaydigan dastgohlarni olib kelganmiz va modernizatsiya jarayonida chiqindisiz ishlash tizimiga o'tib olganmiz. Mana ko'rishimiz mumkin, bu bizni momiq ishlash seximiz hisoblanadi. Bu yerda pilla chiqindisi mana shu ahvolda chiqindiga chiqib tashlab yuborilgan. Bugungi kunda bu
tashab olgan chiqindini biz hozirgi kunda qayta ishlab, bundan eksportbop maqsad olishga erishildik. Bundan har bir kilogrammi jahon bozorida 20 dollar, 25 dollargacha boradi narxi. Bu o'z-o'zidan albatta Ozarbayjon birlashlik sohasiga o'zining katta hissasini qo'shyapti. O'zbekistonlik mutaxassislarning hamkorligidan erishilgan natijalardan ozarbayjonlik ipak sanoat sohasi mutasaddilari mamnun. Ularning qayd etishicha, shu paytgacha chiqindi sifatida qarab kelingan pillaning ikkilamchi xomashyosini qayta ishlash orqali undan eksportbop momiq ishlab chiqarishni yo'lga qo'yilgani korxona salohiyatini oshirmoqda. Buning uchun O'zbekiston tomonidan dastgohlar ham olib kelib o'rnatib berilgan. Kelajakdagi istiqbolli rejalarimiz juda ko'p. Bugungi kunda Ozarbayjonda pillachilik sohasini xususiy sektorga chiqarish birinchi navbatda, undan keyin biz o'sha xususiy sektorda bevosita ishtirok qilish. Bilasiz, pillachilik sohasida eng asosiy masala pillachilik ozuqa bazasini mustahkamlash. Bu borada ham hozir biz 2022 yilga rejalar qilib qo'yganmiz. Bu yerda yiliga 10 million dona ko'chat yetishtirish hamda Ozarbayjondagi fermer xo'jaliklarga tarqatish. Bundan tashqari qo'shma korxona loyihasini amalga oshirish rejalashtirib olganmiz. Bu bo'yicha kelishuvlarga erishdik. Ozarbayjonda o'zbek metodini tatbiq qilish, urug'dan tortib pilla yetishtirish jarayoni va buni qabul qilish, dastlabki qayta ishlash, tayyor mahsulotgacha olib kelish jarayonlari belgilangan. Bu yerda Ozarbayjonda biznes muhiti juda yaxshi. Ipakchilik sohasi, undan tashqari paxtachilik sohasi, paxta to'qimachilik sohasi bo'yicha bu yerda ishbilarmonlar bilan biz uchrashganimizda shu O'zbekistonga borish ishtiyoqi juda yuqori ekanligini kuzatish mumkin. O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasida o'zaro savdo hajmini oshirish, sanoat va qishloq xo'jaligi, energetika, transport va logistika, turizm va boshqa sohalarda yetakchi korxonalarning kooperatsiyasini kengaytirishga qaratilgan qo'shma dastur va loyihalar sabab o'tgan qisqa davrda ikki mamlakat ishbilarmonlari ishtirokida ikkita onlayn biznes forumlar tashkil etildi. Mazkur tadbirlar davomida 170 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazildi. Tekstil, meva va sut mahsulotlarini qayta ishlash, qishloq xo'jaligi hamda qurilish sohalarida investitsion loyihalarni amalga oshirishga kelishib olindi. O'zbekistondan mutaxassislar kelib, Xorazm viloyatidan, Toshkent viloyatidan mutaxassislar kelib, mana shu ipakchilikning zavodini modernizatsiya qilishda, uni yo'lga solish va yangi formatda ishlatish bo'yicha ularga ham tavsiyalar berishmoqda, hamda o'zlari ham bevosita ishtirok etmoqda. Pillalarni yetishtirib beruvchi, masalan, Imishli va Saatli tumanlarga chiqib, u yerda mana pillachilik xo'jaliklarini xo'jaliklarni ko'rdik. Pillachilik xo'jaliklari shu Sheki shahridan 300-250 km narida joylashgan, lekin asosiy shu xomashyoga bo'lgan buyurtmalarni ular mana shu pillachilik yetishtirishga ob-havosi va iqtisodiy sharoiti ruxsat beradigan rayonlarga mana shu ipakchilik yoki pillachilik kichik-kichik korxonalarni qurmoqda. Biz nafaqat shu fabrikani rivojlanishga, balki pillachilik bo'yicha ushbu korxonalarda qanday qilib o'sha tuzoqlarni yaratish, tuzoqlardan foydalanish, pillachilik bo'yicha, pilla qurtlarini bo'yicha mutaxassislarni olib kelib bu yerda ishlashiga bize yordam berib turibmiz. Biz bu yerdan masalan anorchilik va funduk bo'yi yetishtirish bo'yicha ulardan olsak, ipakchilik, pillachilik hamda paxtachilikni olib kelishimiz mumkin. Bugun Ozarbayjon Respublikasi ila O'zbekiston Respublikasi arasida Ozarbayjon va O'zbekiston o'rtasida ko'p tomonlama aloqalar mavjud bo'lib, bu uzoq yillar tarixga ega. Xalqlarimizning dini bir, tili bir-biriga yaqin, qadriyatlari o'xshash. Mustahkam iqtisodiy hamkorlik Janubiy Kavkaz va Markaziy Osiyo hududlari o'rtasida uzoq istiqbolli loyihalarni amalga oshirish imkonini bermoqda. Bunda ikki davlat rahbarlarining oliy darajadagi uchrashuvlari va unda erishilgan kelishuvlar muhim ahamiyatga ega. Ozarbayjon Respublikasida neft sanoati sohasi bilan birga qishloq xo'jaligi, xususan paxta va ipak sanoati ham rivojlanib boryapti. Bunda o'zbekistonlik mutaxassislar bilan yo'lga qo'yilgan aloqalar muhim rol o'ynamoqda. Xususan Ozarbayjon sanoat korporatsiyasi va O'zbek ipak sanoati uyushmasi o'rtasida imzolangan memorandum natijasida Azer ipagi korxonasida ishlab chiqarish quvvatlarini ikki barobarga oshirish ko'zda tutilgan. Hozirda manfaatli hamkorligimiz yaxshi samara beryapti. Ishlab chiqarishni diversifikatsiya qilinish natijasida pillani qayta ishlab, undan eksportbop mahsulot olishga erishdik. Kelgusida rejalarimiz ko'p. O'zbek ipak sanoati uyushmasi tomonidan 2022 yilda sifatli ipak qurt urug'ini yetishtirish bo'yicha amaliy ko'mak ko'rsatiladi. Bu esa tabiiyki ishlab chiqarish samaradorligini oshiradi. O'zbekistonlik hamkorlarimizning bizga berayotgan ko'magidan manfaatli aloqalar yo'lga qo'yilganidan g'oyat mamnunmiz. Bir hayotiy haqiqatni tan olishimiz kerak. Bugun O'zbekistonda ko'p narsa o'zgardi. U xoh ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy, madaniy, gumanitar sohalarda bo'lsin, umuman xalqparvar siyosatni bugun xalq ham his qilyapti.
Yana bir jihat, demek ichki siyosat, tashqi siyosat borasida ham bir yangi g'oyalar, yangi bir tashabbuslar ilgari surilyaptiki, buning amaliy natijasini mana misollarda ham ko'rishimiz mumkin. Shu o'rinda bugun O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi hamkorlikning, demak, kechasi bugun va istiqboli haqida gap ketganda siz qaysi jihatlariga alohida urg'u bergan bo'lardingiz? Davlat rahbarimiz muhtaram Shavkat Mirziyoyev boshchiligida amalga oshirilayotgan islohotlar, keng ishchil islohotlar albatta O'zbekistonning Ozarbayjon bilan bo'layotgan munosabatlariga, olib borayotgan aloqalariga ham ijobiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Jumladan oxirgi yillarda ikki tomonlama siyosiy, savdo-iqtisodiy, madaniy, gumanitar soha va boshqa sohalarda ham juda ko'p ishlar amalga oshirilib, bu ishlarning samarasi ham oshib, sizlar ravishda faollashmoqda. Mana 2019-yilda oktyabr oyida muhtaram prezidentimiz Baku shahriga mana Turkiy tilli davlatlarning kengashini, hamkorlik kengashiga yig'ilishda ishtirok etish uchun yetib kelganlarda mana shu yerda ko'p tomonlama hamda ikki tomonlama uchrashuvlar, yuqori darajadagi uchrashuvlar mana shu faollashishga zamin yaratdi. Birlashgan Millatlar Tashkilotini inson huquqlari kengashi bor. Mana shu kengash a'zoligi bo'lib o'tgan saylovda O'zbekiston nomzodini Ozarbayjon qo'llab-quvvatladi. 15-16 iyul kunlari Toshkent shahrida Markaziy va Janubiy Osiyo bog'liqligi haqidagi xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Mana shu konferensiyada Shahin Mustafayev, ya'ni Ozarbayjon bosh vazirining o'rinbosari shaxsan ishtirok etdi. U yerga ham bir necha delegatsiyalarni masalan ishtirok etishini ta'minlab berdik. Biz Ozarbayjon bilan bir necha yangi mexanizmlarni, usullarni qo'llashni boshladik va ishga soldik. Made in Uzbekistan mavzusiga bag'ishlangan milliy maqsadlarimizning ko'rgazmasini hozir Baku shahrida o'tkazish bo'yicha reja bor. Mana shu bo'yicha ishlarni jadallashtirmoqdamiz. Milliy eksportimizni ilgari surishda noananaviy, nostandart usullardan ham foydalanmoqdamiz. Misol tariqasida aytish mumkinki, mana Baku shahridan 120 km uzoqlik bo'lgan Hajigabul degan shahar bor. Mana shu shaharda avtomobil yig'ishga ixtisoslashtirilgan yangi qo'shma zavod qurilishi yakunlanmoqda. Mana shu zavod ishga tushgandan keyin yiliga 50 million dollar qiymatga teng bo'lgan 5000 ta yengil avtomobil yig'iladi. O'zbekistondan, ya'ni mana shu zavodga ehtiyot qismlari, mashinaning qismlari yetkazib eksport qilinadi va bu yerda yig'ilib mana shu Ozarbayjonda yoki Janubiy Kavkaz hududlarida mana shu bizlarning avtomobillarni bundan tashqari biz avtobuslarni ham yig'ishni ham masalan yo'lga qo'ymoqchimiz. Bizani eksportchilarga, bizani ishlab chiqaruvchilarga yordam berishni yo'lini topmoqdamiz. Andijon, Namangan, Farg'ona, Sirdaryo, Jizzax, Qashqadaryo va Xorazm viloyat hokimliklarini, qator bir vazirlik va idoralarni mutasaddilarini Ozarbayjon kompaniya rahbarlari bilan uchrashuvlarni tashkil qildik. Va bu tashkil mana shu uchrashuvlarning yakuniga ko'ra tekstil, meva va sut mahsulotlarini qayta ishlash, qishloq xo'jaligi va qurilish maqsadlari bo'yicha investitsion loyihalarni amalga oshirishga kelishib olindi. O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi hamkorlik va do'stlik ma'naviy qadriyatlari mushtarak ikki qardosh xalqning xohish irodasiga asoslangan. Bugun davlatlarimiz o'rtasida mustahkam asosda yo'lga qo'yilgan munosabatlar alohida ahamiyatga ega. Manbalarda qayd etilishicha ulug' mutafakkir Alisher Navoiy Ozarbayjon xalqining buyuk shoiri Nizomiy Ganjaviyga yuksak ehtirom ko'rsatgan. Ozarbayjon mutafakkirlari asarlari diyorimiz ziyolilari tomonidan yuksak qadrlangan. Shu ma'noda ikki yurt alomalarining bir-birlariga hurmatlari juda ham yuqori bo'lgan. Bundan ko'rish mumkinki, ikki qardosh xalq o'rtasidagi do'stlik ko'p yillik tarixga ega va bu mushtarak rishtalar bugun yangi mazmun mohiyat bilan tobora boy boryapti.